Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Andijon moshina bozoridan navbatdagi syomkamizni boshladik. Xo'p, xudo xolasa bu qismga Cobalt'larni syomka qilib sizlarni tanishtirmoqchi bo'lib turibmiz. Birinchi ko'rsatgan moshinamiz dehqonlarning egalaridan Andijon shaharda moshinasi. 2015 yil ishlab chiqarilgan Maloshniy Cobalt moshinasi. Bu moshina 600 mingdan oshiqroq yurgan. U yer bu yerda kraskasi bor deb aytyapti egalari. Misol uchun mana shu kapotida ham kraskasi bor. Xo'p, metan gaz, ABS kontener ham yo'q, joy joyida. Motorlarni yaxshi deyilyapti. Egalari tomonidan berilgan ma'lumot bo'yicha motorlar yaxshi deyilyapti va salonlarni o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. 629.281 km yurgan ekan bu mashina. Orqalar. Yo'ldan ko'rinish. Xo'p, mana shu mashinaga egalar 8500 dollar so'rayapti, 8,5 ming dollar so'rayapti. Nima deb o'ylaysizlar, 8,5 ga arzonmi, qimmatmi? Xo'p, aka, necha pul bermak kerak, aytaylikmi, aytmaylikmi? Shapros so'rayapti, foydalangan desa, minadigan qilamiz. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 94-li 844 744 74-41 ga telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumot olishadi. Savdingiz bo'lsa. Andijondan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz Gentra mashinasi, 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan. 400 ming yurgan dedingizmi? Toza. Tashkent qanday yamsiz ekan, nima qilyapsiz? Minganman deding. Ha, minganmiz buni. Minganman. Mashina bo'lish kerak odam mana. To'g'risini aytib sotish kerak. Minganman, xizmat nima qilgan? Mana shu yurganman. Qaytarmaganman deb to'g'risini aytib sotish kerak. Kaltaga o'tyapti. Kraskasi ham toza deyapsiz. Kraskasi toza, qirilgan joyi bor ikkita joyida. Qirilgan joyini ko'rsatamiz hozir. U qayerda mashinasi aka? Asakani mashinasi. Asakani mashinasi. Nimalar qilgansiz? Motor xadovlari qanaqa? Ha, motor xadovlari. Motor xadovi yaxshi deyapti. O'ptira qo'ygan. Amerikaga bor. Mejigar pul. Xo'p, Malibu 2 bar. Sedina ham o'zgartirilgan. Qaysi mashinasi sedinasi bu aka? Mercedes-Benz, Malibu bar, Malibu rul. Xo'p, Android monitor. Shunga ham qilingan. Propan gazi ham bor. Demak, propani bo'lsa, to'shni siz dalni yurgansiz, uzoq yo'lga. Nechtalik qo'ygansiz propan? Qachincha bitta? Ha, zapaskasining o'rnida. Zapas yurkachilar bilan bog' bormi siz aka? Uni orqalari lekin urinib ketmagan, qaranglar, yaxshi holatda turibdi. Aka, buni narxini necha pul deyapsiz? 11 ming kami bor. Kishilingan joy qayer u? Bu yermi? Mana elektrokasi bor ekan. Kishilingan joyi bor, unaqa kaltagi yo'q. 11 ming kami bor deyapsiz. Yili necha aka? 19. Bozor necha pul so'rayapti aka? Bozor so'rayapti. Necha pul? 10400 qilish. 10400. Olib sotardan. Nomeringiz ayting. 95-li. 659 49 49. Telefon qilish orsinmi? Savdingiz bersin. 2015 Cobalt'ni avtomati. Bundan oldin mexanikasini ko'rsatgandik. Bu mana avtomat. Lekin narxini bir xil aytyapti egalari. Bu ham egalaridan 8,5 kami bor deyapti. Bundan oldin mexanikasini ham 8,5 deyishadi. Xo'p, ekonomizerlari bor, abezi yo'q, lekin konteyneri bor. Bu yevro variantida 2 yevro avtomat deydimi, o'shaqasidan. Bir yevro avtomat ekan. Balonlar yaxshi holatda, yangi holatda desa ham bo'laveradi. Ikkita oldoni elektron chekhol taqilgan, ruli tushib chiqadi, 236 ming km yurgan. Avtomat o'rindiqlar qiziydi, bu yevro variantida ko'p bo'ladi. Nimasini aytsa bo'ladi. Video registratorlari bor. Kraska nechta joyda? Bitta eshikda. Bitta oldi kirib. Keyin oldi kirib bitta. Narx 8,5, telefon qilsa kelishni beramiz deyapsiz. Xo'p, telefon raqam bering, bog'lanishu. 94-li 434 0906 telefon qilsa oradi. Savdosi necha pul bo'lyapti aka bugun? 79 ga berilmayapti. Telefon qilsang kelishtiramiz deyapti. Qiziquvchilar aloqaga chiqib o'rashdilar. Xo'p, 2018-yil ishlab chiqarilgan birinchi paysa Cobalt. Xo'p, birinchi paysa konditsioneri, abezi yo'q, metan gazi bor. Probeg qancha oldi aka? 223 ming yurgan mashina. Ikkita oldoni elektron, mexanika no qilingan ekan, nima deydi, avtomat qilingan mashina. Aka, kraskasi qayerlarda buni? Kriloda bor, 2-3 ta petnosi. Kriloda, undan tashqari 2-3 ta petnolari bor.
Buni motor hali o'ylar yaxshimi aka? Kamchilik yo'qmi? Probegini qancha dedingiz? 223 ming yurgan. 18. Birinchi paysi. Narxini yaqin qilib nechta ulashyapsiz aka bunga? 88. Telefon qilsa yana kelishtiriladi. Nomeringizni ayting. 94. 94 lik. 387. 387. 2575. 2575. Bozor nechta pul beryapti? 84 bermadi. 84 bermadi. Qo'shsa berasiz. Sodingiz bersin. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan mashinalar Lacetti 2011 yilgi mashinaga egalari ham 11 ming dollar so'rayapti. 2012 ekan do'stlar, 2012 yilgi mashinaga egalari 11 ming dollar so'rayapti. Nimaga degan savol berganlarga hozir video davomida egalaridan ma'lumotini olamiz. Konditsioneri, metan gazi, ABS ham yo'q joyida 1.8 motorlari, probegini qancha dedingiz? 51. 51 ming yurgan. 51 ming yurgan, charm qo'yib, shop olim qo'yishgan. Endi kommentariy ham yozishlari mumkinda. Ate hali qimmat qimmat mashinalar terib ko'rsatasizmi deb ham yozishi mumkinda. Bu do'stlar tasodifan bozorda ko'rib qoldim, shuni sizlarga ko'rsatib qo'yay dedim. Shunaqa mashinalar ham bor ekan degan maqsadda. Kraskasi top toza, petnolik to'kgan ham yo'q ekan. Ana Lacetti'da haqiqiy ishqibozlari, qiziquvchilari bo'lsa agar, lekin 11 ming dollar so'rayapti. 11 mingga hozir 2020 Gentra ham beradi bunday olib aytganda. Bu 2012 yilgi Lacetti. Probegi yilga nisbatan juda ham kam. Zapaskasi ham tushmagan deyapti. Endi nima deb o'ylaysizlar? 11 mingga mana shu Lacetti olib menga yaxshimi 2012 yoki 20 Gentra olib menga yaxshimi? Fikrlarni kommentariyga yozib qoldiringlar. Mabodo xaridorlar ishqi bozori bo'ladigan bo'lsa, egalari nomerlari 93 kodi bilan 127 127 94 88 94 88 ga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumot olishadi. Sodingiz bersin. Bozor nechim so'radi o'zi? Hozir 87 da. 87 da turib bermayapsiz. Yursa berasiz oldiga. Navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz ham egalaridan ekan. Bundan oldingi mana qimmat Lacetti ham egalaridan, bu ham egalaridan ekan. Bu 2011 yil ishlab chiqarilgan, 200 mingdan ziyodroq yurgan mashina. Qancha dedingiz probegini? 280. 280 ming yurgan mashina, 2011 mexanika korobka. Buni texnik holatlari qanaqa? Motor ходовой коробка? Hammada. Kamchilik yo'qmi? Kamchiligi yo'q. Shumka ham bo'lganmi? Shumka bo'lgan. Kirasi qayerlarida? Kraska bakda oldida, yo'q oldi, krelada bor. Bakda oldi, sapochok. Petno bo'lgan. Petno sapochokida ham bor ekan. Ha, i qayerda dedingiz yana? Oldi kreloda. Oldi kreloda. Narxini nechta so'rayapsiz? 7.5 kami bor. 7.5 kami bor. Bozor nechta so'rayapti? 6.5 ga variantga chiqarmadik. 6.5 ga variantga bermadik. Boshida nechta pul bor ekan? 2.5. 2.5 pul bor, bermadik. Menga berib yuborasiz 2.5 pul bersam? Pul zarilda, o'qishga kerak. Faqat naqdga sotasiz. Telefon raqamingiz bering. 93 lik. 93 lik. 252. 252. 1139. 1139. Telefon qilish orzummi? Nechta pul kontraktingiz? Kontrakt endi aka 17 bor. 17 millionmi? Super bo'lganda. Ko'p pas ekan. Yo'q, super kontrakt to'ladi. Qayga kirdingiz? Qanchadan olib Medunist. Medunistga. O. Medunistga o'xshab kiribdi kontraktga pul to'lashingiz srochno sotiladi, qiziqqanlar, xaridorlar. Nomeringizni aytdingiz? Telefon qilib egalariga bog'lanib olasizlar. Kelib bitta savolim bor. Mavzudan tashqari. Kameraga chiqmayapsiz. Qarang. Hozir internetda har xil anaqalar ko'payib ketyapti. Videolar boshqalar. Super kontrakt o'qishga kirgan, Medunusga super kontraktga kirgan talabalardan qanaqa doktor chiqadi deb o'ylaysiz? Masalan, bilmaydi. Tayyorlanganmisiz? Tayyorgarlik ko'rgansiz, ha? Bali, bafakol deydi. Yo'q, yo'q, yonoq, yonoq. Tushib oldingizmi? Endi o'qish davomida u yog'i tajriba, ko'nikma, bilim oshiriladi. Baholasa. Sog'ingiz bo'lsin. Cobalt do'stlar kamyob yillaridan 16 yilgi Cobalt. Bilasizlar, 19 yilgacha xalqimiz bu mashinani suymagan, yaxshi olishmagan. 19dan keyin hamma keyin Cobaltga o'tib ketdi. Xaridori, savdosi ko'payib ketdi. Xo'p, ko'rib turgan mashina 16 yilgi mashina. Konditsioner, ABS, metan gaz ham yo'q joyda. Probeg qancha bo'ldi? 337 ming yurgan mashinani kraskasi qayerlarida aka? Ikkita yonboshda petnolari bor ekan. Ikkinchi paysa mexanika korobka, orqa oldi pechat, faqat yonboshlarida terib-terib qilingan petnolari bor deyapti egalari. Aka motor ходовойlari yaxshimi buni? Kamchilik yo'qmi? Yo'q.
Neçə soruyor aslında narxını yaxın qılıb? 82 olsun ekan bu. 82 kimi var kelishiladi. Bozor neçə soruyapdı? Bozor 76 qıldı. 76-ya vermədi. Qoçsa verəsən. Nömrəni aytdın. 97 li. 551 0202 0202 telefon qılsa olsunmu? Sağ ol yazıb versən. Variant barterləri nə deyirsən indi bunu? Barter var o variant ki bilməyimiz. Variant yox, barterə gəlişə oraz. Dostlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Gentra oq 3-chi pozitsiya Gentra mashinasi. Yili nechchi uka buni? 22. Qancha yurdi? 85 000 mi? 85 000 yurgan 22-chi yilgi Gentra. Xo'p, prasxotini 18.9 litr ko'rsatyapti mana. Noto'g'ri. Noto'g'ri deb egasi aytyapti. Endi egasi to'g'ri gapiryaptimi yo mashina to'g'ri gapiryaptimi bilmadim men. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? 18.9 da ko'rsatyapti, to'g'rimi yo yolg'onmi? Gentra minganlar fikrlarni kommentariyga yozib qoldiringlar. Kiraskasi qanaqa buni? Kiraska toza. Toza. Kamchilik yo'q mashinada? Yo'q. Gazi ham bormi? Yo'q, benzinda. Nechta so'rayapsiz mashinaga? 13.5 deyapti. 13.5 so'rayapsiz, kelishadigan joyi bor. Telefon raqam bering bog'lanishni. 90lik. 145. 145. 0044. Telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumot olishadi. Bugun savdosi necha bo'lib to'xtadi buni? 12 gacha berishyapti. 12 gacha so'radi bermas. Pochta berasiz. Beriladi. Sağ ol, yazı versin. Tamam.